Assalomu alaykum, hurmatli O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Miromonovich. Men Mahmudov Kamoliddin Hamidovich, tibbiyot fanlari doktori, Davlat va jamiyat qurilish akademiyasi magistri. Men hozirgi kunda Samarqand viloyati Jomboy tumanidagi Farmasan imkon mas'uliyati cheklangan jamiyati rahbariman. Xabaringiz bor, 2008 yil aprel oyida navbatdan tashqari xalq deputatlari Samarqand viloyati sessiyasida so'zga chiqib, mahalliylashtirish dasturi doirasida hozir O'zbekiston uchun zarur bo'lgan tibbiyotda, farmatsevtika sanoatida ishlatiladigan rezina tig'in ishlab chiqarishni so'z bergan edim. 2010 yil ishlab chiqarishni birinchilar qatorida respublikada yo'lga qo'ydik. Ishlab chiqarishni kengaytirish maqsadida 2016 yil Xitoy davlatidan Xitoy kosmos korporatsiyasi tizimidagi kompaniyadan investorlarni jalb qildik. Sizning 2016 yil 23 dekabrdagi 2697 sonli qaroringizga asosan 2017 yildagi investitsiya dasturi asosida Jomboy tumanida Farmasam imkon mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan loyiha tibbiyotda qo'llanilgan Philip of alyuminiy qopqoqlar va flakonlar uchun rezin tiqinlar ishlab chiqarish loyihasi amalga oshirilmoqda. Ushbu loyiha sizni Xitoy Xalq Respublikasiga 2017 yil 12-15 may kunlari qilgan tashrifingiz davomida ishlab chiqilgan yo'l xaritasiga kiritilib, ushbu loyihaga doir topshiriqlar 2018 yil 17-18 mart kunlari Samarqand viloyatiga qilgan tashrifingizda takrorlangan. Pastdarg'om tumanida o'tkazilgan kengaytirilgan yig'ilish bayonnomasining 54-chi bandiga ham kiritilgan edi. Topshiriqqa ko'ra, loyiha 2018 yil 1 oktyabrga qadar ishga tushirilishini ta'minlash viloyat rahbarlari zimmasiga yuklatilgan edi. Loyiha amalga oshganda, bir yilda 500 million dona tayyor mahsulot ishlab chiqarilgani, birinchi bosqichda 50 ta yangi ish o'rin yaratilgan bo'lar edi. Ushbu mahsulotlar Markaziy Osiyo mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlatlariga eksport qilinish mo'ljallangan. Investitsiya dasturiga asosan xalqaro GMP standarti talabiga javob beradigan asbob-uskuna va jihozlar xitoylik investorlar tomonidan yetkazib berilishi lozim edi. Investitsiya dasturi asosida 1800 metrdan iborat ishlab chiqarish sexi qurib bitkazildi. Ammo Samarqand viloyati Jomboy tuman sobiq hokimi Umid Nazarov va o'sha paytda fuqarolik ishlari bo'yicha viloyat sudi raisi Tajibayevning aybi bilan korxona joylashgan hudud bahsli muammolar girdobiga tushib qoldi. Jomboy tuman hokimining qurilish bo'yicha o'rinbosari mahalliy quruvchilarni ishdan qoldirib, ichki ishlar bo'limiga olib borib, barmoq izlarini oldirib, mana malyutka traktori bilan qurilish inshootini buzayotgan holatda. 2017 yil sentyabr oyidan 2019 yil yanvar oyiga qadar bo'lib o'tgan sudlashuvlar, korxona hududiga talabgorlik qilib berilgan asossiz da'volarni fuqarolik ishlari bo'yicha sudlarda ko'rib chiqilishi, investorlar bilan sudma-sud yurib, huquqimizni himoya qilish uchun qilgan xatti-harakatlarimiz xitoylik hamkorlarimizni davlatimizga va mahalliy rahbarlarimizga ishonchsizlik bildirishiga olib keldi. Investorlar yuqoridagi holatlar sababli asbob-uskunalarni qolgan qismini o'zimiz sotib olishimizni, montaj qilish, ishlab chiqarish texnologiyasini yo'lga qo'yib, korxona ishini boshlashiga ishonch hosil qilsa, yana investitsiya kiritishlari, hamkorlikni uzoq muddatda davom ettirishlarini ma'lum qilishdi. Tuman rahbarlari, viloyat sudining rahbarlarining loqaydligi natijasida investorlar investitsiya qilishi kerak bo'lgan mablag'ni to'xtatganligi sababli biz bankdan yana ham kredit so'rashga majbur bo'ldik. Biz ishlab chiqaradigan mahsulot hozirgi kunda yiliga 5 million dollardan ziyod mablag' xarajat qilib Xitoy davlatidan keltiriladi. Mahsulotga hozirgi pandemiya davrida yana ham talab oshmoqda. Agar bu mahsulot o'zimizda ishlab chiqarilganda edi, chetnikiga qaraganda arzonligi hamda respublika byudjetiga sezilarli darajada mablag' tushirilgan bo'lar. Hurmatli Shavkat Miromonovich, korxonamiz va bank o'rtasidagi bu muammoga siz aralashmasangiz hal bo'lmaydigan bo'lib qoldi. Sizdan iltimos, shu muammoni ijobiy hal qilishga yordam berishingizni iltimos qilaman. Bank rahbariyatlari bankni sog'lomlashtirish maqsadida mana ko'rib turgan binoyiz, asbob uskunalarni Samarqand viloyati MIB orqali sotuvga chiqarib, bankni sog'lomlashtirish. Bu sog'lomlashtirish bilan nimaga erishamiz? Bu yerda prezident qarori, investitsiya dastur, Xitoy O'zbekiston yo'l xaritasi, Pastdarg'om tumanida bo'lgan yig'ilish bayonnomasidagi barcha topshiriqlaringiz bajarilmaydi. Agar banklar bizga birinchi bosqichni amalga oshirishga mablag' ajratib berishsa, 50 ta yangi ish o'rni paydo bo'lardi. Ish boshlangandan keyin ishlab chiqargan mahsulotimiz sotuvdan bank oldidagi muammomiz yechimini topardi. Shuning bilan xitoylik hamkorlarimizning O'zbekistonga, korxonamizga bo'lgan ishonchini tiklab, ularni O'zbekistonga qaytishi yana qo'shimcha investitsiya kiritishlariga sabab bo'lardi, yana qo'shimcha ish o'rinlari yaratgan bo'lardik. Sizning viloyatlarga tashrif qilgan chog'laringizda
menga o'zining taklif g'oyasi bilan murojaat qilmoqchi bo'lgan tadbirkorlarga kim to'sqinlik qilsa, o'sha rahbar mening siyosatimga qarshi chiqqan bo'ladi degan so'zlaringiz menga umid bag'ishladi. Sizni Samarqand viloyatiga kutilayotgan tashrifingiz chog'ida meni tinglasangiz, bu va bundan tashqari bir necha taklif va g'oyalarim bor. Men sizni olib borayotgan islohotlaringizga qattiq ishonaman. Vatanimiz farovonligi yo'lida siz va mehnatkash xalqimiz bilan yelkama-yelka turib, bunyodkorlik ishlarini amalga oshirishni o'z fuqarolik burchim deb bilaman.